Hammaga salom. Bugungi rolikda biz sizlar kompyuter yig'ishda keng tarqalgan 10 ta xatolik haqida gaplashamiz. Oldindan ogohlantiraman do'stlar, ushbu video rolik kompyuterni uncha tushunmaydiganlar uchun, ya'ni kompyuterga qiziqishni yangi boshlaganlar uchun. Bugungi video roligimiz homiysi do'stlar, bu o'zim. Ikkinchi YouTube kanali menda 2 ta YouTube kanal bor. Birinchisi bu asosiy, ya'ni shaxsiy kompyuter, ikkinchisi esa Melis.uz. Ikkinchi kanalimda do'stlar, har xil blogerlarga razablachina qilaman hamda hafta oxirida top yangiliklarni saralab sizlarga ulashishga harakat qilaman. Silka video ostida albatta podpisatsiya bo'lishni unutmang. Kompyuter yig'ishdagi birinchi xatolik do'stlar, bu bir-biriga mos kelmaydigan kompyuter qurilmalarini xarid qilish. Gap shundaki, protsessor aynan qaysidir tur materinskaya plataga mos bo'ladi. Misol uchun siz materinskaya platani Intel protsessorlari uchun olsangiz, ushbu materinskaya plataga albatta AMD protsessorlari tushmaydi. Bunaqangi xatolikka albatta kamdan-kam odamlar yo'l qo'yishi mumkin. Agar siz kompyuterni umuman tushunmasangiz yoki endi qiziqayotgan bo'lsangiz, unda bilib qo'yishingiz yaxshi. Har qanday materinskaya platamizni soketi bor hamda ushbu soketga mo'ljallab biror bir oila protsessorlari ishlab chiqariladi. Misol uchun Intelning 1-avlod protsessorlari uchun mo'ljallangan materinskaya plataga Intelning 3-chi yoki 4-avlod protsessorlarini o'rnata olmaysiz. Xuddi shunday AMDda ham. Agar materinskaya plata FX protsessor oilalariga mo'ljallangan bo'lsa, unga siz albatta Ryzen protsessorlarini o'rnata olmaysiz. Shuning uchun materinskaya platamizga protsessorimiz do'stlar mos bo'lsin, uni tanlayotganingizda xususiyatlariga alohida e'tibor bering. Soketini o'zini markirovkasi bo'ladi. Misolchun Intelda LGI1151 soket turlari har xil. Xullas, kompyuter yig'ayotganingizda uni qurilmalari bir-biriga mosligiga ishonch hosil qiling. Bu do'stlar asosiysi, tanlash jarayonida ko'pchilik xatoga yo'l qo'yishi mumkin. Ikkinchi xatolik, bu arzon blok pitaniya xarid qilish. Kompyuterni blok pitaniya albatta quvvatlaydi. Misol uchun siz $500 budjetni mo'ljallab kompyuter yig'ayotgan bo'lsangiz va oxirida kelib blok pitaniyaga pul yetmay qolishi mumkin va siz blok pitaniya kompyuter o'yinlariga FPS qo'shmaydi yoki kompyuter tezligiga hech qanday ta'sir qilmaydi deb eng arzon yoki qandaydir kitayski blok pitaniya olishingiz mumkin. Bu do'stlar noto'g'ri. Agar blok pitaniyani eng arzondan olsangiz, agar unda asosan pulsatsiya yuqori bo'ladi. Misol uchun 12 volt o'ynab turadi va bu materinskaya plata yoki video kartamizni juda tez ishlan chiqishiga olib keladi. Kompyuter yig'ishdagi do'stlar, 3-chi xatolik bu eng qimmat blok pitaniya olish. Misol uchun siz kompyuter yig'yapsiz va kompyuter qurilmalaringizni aniqlab oldingiz, maxsus sayt bor, ushbu saytga kirib sizni kompyuter qurilmalaringizni quvvat bilan ta'minlash uchun necha wattli blok pitaniya kerakligini aniqlab olishingiz mumkin. Albatta, ushbu ko'rsatkichga g'ida 20% yana qo'shiladi, ya'ni ozgina zapasga ega blok pitaniya xarid qilganingiz ma'qul. Eng qimmat blok pitaniyalar 1000 watt yoki 1200 watt, 1500 watt bo'lishi mumkin. Ushbu blok pitaniyalarni xarid qilish noto'g'ri. Yaxshi, ushbu blok pitaniyani puliga qo'shimcha tezkor xotira yoki kompyuterning boshqa qurilmalarini kuchaytirganingiz yaxshi. Kompyuter yig'ishdagi 4-chi xatolik bu do'stlar, korpusimizning razmeri hamda kompyuter qurilmalarimiz. Bunda misol uchun siz kichkina korpusdan olasiz va materinskaya platani kattasidan olasiz hamda materinskaya plata ushbu korpusga tushmasligi mumkin. Yoki juda ko'p o'zim guvohi bo'lganim, bu video kartani korpusga sig'masligi. Ya'ni siz video kartani o'rnatasiz, korpusni krishkasi yopilmaydi yoki polni bo'lib qoladi, bir ozgincha zazor qolish kerak havo aylanishi uchun yoki kompyuterimizni sovutish tizimi, ya'ni o'sha kulerimiz sig'may qoladi yoki tezkor xotira sig'may qoladi va shunga o'xshagan mos bo'lmagan kompyuter qurilmalarini siz olishingiz mumkin. Korpusimizning xususiyatlarini ko'radigan bo'lsak, unda albatta ko'rsatkichlar ko'rsatib o'tilgan, qanday video kartalar, necha santimetrga ega video kartalar o'rnatilishi mumkin degan ma'lumotlar ko'rsatilgan bo'ladi hamda ushbu ma'lumotlarga e'tibor bergan holda kompyuteringizga qurilmalarni xarid qilishingizni maslahat beraman. Kompyuter yig'ishdagi 5-chi xatolik do'stlar, bu protsessorimizni razgoni boridan va materinskaya platamizni esa razgonni qo'llab-quvvatlamaydiganidan xarid qilish. Bu albatta noto'g'ri do'stlar. Misol uchun siz protsessorni $200 oldingiz va materinskaya platani g'ida $25 xarid qilsangiz, ushbu protsessorni birinchidan ushbu materinskaya plata quvvat bilan ta'minlab bera olmaydi. Ikkinchidan, bu unga mos emas. Sababi arzon materinskaya platalar bu ofislar uchun mo'ljallangan, kuchli protsessorlarga
kuchli materinskaya plata, ya'ni qimmatroq igravoy yoki professional gamerski materinskaya platalar kerak bo'ladi. Shuning uchun materinskaya platangiz H yoki B chipsetli bo'lsa, agar unda K indeksiga ega yoki razgonni qo'llab-quvvatlaydigan protsessor xarid qilishingiz noto'g'ri bo'ladi. Bunga alohida e'tibor bering, sababi bu ham pulni havoga sovurish bo'ladi. Kompyuter yig'ishdagi do'stlar, 6-xatolik bu termopasta. Ko'pchiligimiz termopasta tanlashga yoki termopastani surtishda bosh og'riq bo'lamiz. Qanaqangi termopasta olsam ekan, umuman olganda protsessor bilan kulerni orasiga termopasta surtiladi. Ushbu termopastani vazifasi protsessorimizni usti tekis emas va sovutish tizimimizni ham usti tekis emas. Agar mikroskopda olib qaraydigan bo'lsak, u yerda qandaydir g'adir-budurliklar bor. Aynan mana shu notekisliklarni oldini olish maqsadida termopasta surtiladi va termopastani qancha tonki qilib surtsangiz, shuncha yaxshi. Umuman olganda termopastani surtish bilan boshingizni og'ritib o'tirmang. Asosiysi yetarli miqdorda termopasta surtsangiz kifoya. Termopasta tanlashga keladigan bo'lsak, eng arzon kitayskiy termopastalarni ham maslahat bermayman. Yaxshisi MX4 Arctic oling, buni juda ko'p texnoblogerlar tavsiya qiladi. Kompyuter yig'ishdagi do'stlar, 7-xatolik bu kompyuterni yig'ayotganingizda undagi kabellarni ulamaslik. Ba'zan shunday holatlar bo'ladi, biror bir kulerni kabelini, kompyuterni sovutish tizimini yoki ba'zan protsessorni kabelini ulash esingizdan chiqishi mumkin va albatta bu noto'g'ri. Shuning uchun kompyuterni yig'ganingizdan so'ng albatta kabellarni ulanganiga ahamiyat bering, barcha kabellar ulangan bo'lsin. Bunda asosan korpusimizni materinskaya plataga ulashda juda ko'p yo'l qo'yiladigan xatoliklarni kuzatishimiz mumkin. Men o'zim guvohi bo'lganim, maktablarda yoki kollejlardagi kompyuterlarda, misol uchun, korpus materinskaya plataga to'g'ri ulanmagan, korpusda birorta svet yonmaydi. Qattiq diskni indikatori bo'ladi, perezagruzka va shunga o'xshagan knopkalar ishlashi uchun biz uni materinskaya plataga korpusimizni kabellarni to'g'ri ulashimiz kerak bo'ladi. Korpusimizni dokumentatsiya va materinskaya platamizning kitobchasiga qarasak, agar bu yerda aniq tiniq qilib yozib qo'yilgan yoki bo'lmasam Google'dan yoki Yandex'dan qidirib, ko'rib, ulab olganingiz ma'qul. Kompyuter yig'ishdagi do'stlar, 8-xatolik bu korpusimizga materinskaya platani zaglushkasini qo'yishni unutish. Bu do'stlar, xatolikda o'zim ham bir marta yo'l qo'yganman. Qarochi, kompyuterni yig'dim, temirchasi bo'ladi materinskaya platani oldiga, mana bu yerga rasmini qo'yaman. Zaglushka deb ataladi, ushbu zaglushkani qo'yishni unutasiz. Va boshingizni ushlaysiz, ushbu yiqqan kompyuteringizni qaytadan razabrat qilib, ushbu zaglushkani qo'yishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun vaqtni ekonom qiling do'stlar, sirasi birinchi zaglushkani qo'ying, so'ngra esa materinskaya platani o'rnating. Kompyuter yig'ishdagi do'stlar, 9-xatolik bu kulerimizni birinchi o'rnatib, tezkor xotiramizni keyin o'rnatish. Kulerimiz boshni bo'lsa agar, ya'ni katta bo'lsa agar, kulerni o'rnatganingizdan so'ng ba'zan shunday holatlar bo'ladiki, tezkor xotirani kichkinasidan olishga majbur bo'lasiz, ya'ni bo'yi pastroq bo'ladi shu tezkor xotirani. Birinchi bo'lib tezkor xotirani o'rnating, keyin esa o'sha protsessorni, kulerni o'rnatsangiz to'g'ri bo'ladi. Kompyuter yig'ishdagi do'stlar, 10-xatolik bu marketologlarning so'zlariga uchish. Misol uchun, Gaming Pro, Ultra, Strix, Matrix, Mega, Sega va shunga o'xshagan so'zlar, bu hammasi marketologlarni o'ylab topgan so'zlari. Bu gaming mana videokarta yoki ushbu videokarta super pro degan so'zlarga ishonmang, buni sizga shtobi o'zini tovarni o'tkazish uchun marketologlar o'ylab topadi. Gaming deb yozilgan bo'lsa agar, bu igravoy, bu kibersportsmenlar uchun mo'ljallangan degan emas. Ushbu yozuvlar bo'lmagan protsessor ham yoki videokarta korpus ham sizga kerakli darajadagi kompyuter unumdorligini ta'minlab berishi mumkin. Shuning uchun quyidagi havo so'zlarga uchmasligingiz ingizni maslahat berib qolaman. Hattoki ishlab chiqaruvchilar gamerski kreslo ham ishlab chiqaradi. Hatto oddiy stulga o'tirib kompyuterni o'ynasangiz bo'ladi. U sizga FPS qo'shib bermaydi. Shuning uchun qanaqadir gaming deb yozilgan bo'lsa agar, klaviaturaga talpasiga borib buni sotib olish noto'g'ri. Bu shunchaki pulni havoga sarflash bo'ladi. Shuning bilan do'stlar, videorolikimni yakunlayman. Video sizlarga yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yishni unutmang. Agar ushbu videorolikim bir haftani ichida 300 ta like yig'sa agar, do'stlar ko'p so'ramayapman, 300 ta like yig'sa agar men ikkinchi qismini yozaman. Ikkinchi qismi do'stlar bundan ham qiziqarli bo'ladi, ya'ni kompyuter yig'ishdagi yo'l qo'yiladigan 10 ta xatoliklar. Shuning uchun do'stlar, like bosing, kommentariya yozing hamda ushbu videorolikni do'stlaringizga podelitsiya qiling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, yangi imkoniyatlar sari.